O'zi aslida Abduqodir Husanovga faqat fitness kuchaytirishlarini kuchaytirganimizda eng kamida 3 ta yuz chiqishi kerak edi. Mayli, shunisiga ham yaxshi pul bo'ldi. Mana Abduqodir Husanovning full ko'rinishi. 11 bo'lib kuchaydi, 76 bo'lib. O'zi reyting 75 edi, 86 bo'lib kuchaydi. Ajoyib. Kim yana Abduqodir Husanov mana shunday 86 ko'rinishda full qilgan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringni yozib qoldiringlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.